Palakat kelin. Ha jiyan, amakingga suyan. I, amakijon kelibdilar. Qo'llaridan tarvuzni olmaysanmi? Amaki, tarvuz o'rniga shoptol olmabsiz-da, yumshoqroq tushdi. Jiyan, kelinni sho'xidan olibsan-da. E o'tinni maydala o'zim osh qilib beraman o'choqda. Tarvuz qizil ekan, lekin. Eh, buni nima qilmaydi? Qachi ko'rsataman. Jonim, amakim, nima qilib qo'yding? Eh, hech narsa qilganim yo'q. O'zinglar aralashib bilmayapsizlar, tavba. Yeding kuva bilan. Kelin, siz amakimga nima qilib qo'ydingiz? Qanaqa palakat kelinsiz? Siz nima bunday qo'yib, nima qo'yib? Oling amakijon. Yo'q, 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 kelin, mana buni ustiga qo'ya qoling, sizdan choy olish xavfli-da. Tog'a, siz yuzdan yashamayman, ketaman. Ey, to'xta jiyan, bu tovuq miya nima qilib qo'ying bilasanmi? Ertaga tug'ilgan kuni edi jiyanimni. Xafa qilding. Tug'ilgan kunimida. Ha mayli, ertaga uyga borib sovg'a berarman. Jiyan, bu senga tug'ilgan kuningga sovg'a. Oh, rahmat. Men bunday kutmagandim, to'g'risi. Buncha chiroyli bular. Ey, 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 uchib ketyapman. Dada, voh! O'g'lim qayerqa ketdi? Uchib ketdi. Qayerqa uchib ketdi? Tepaga.